Ikkasi birdan so'ramaydi-ku. Man qani, barakani ol qani, 10,5 million so'm ketdi. Bor baraka. Savdon bo'lmaydi-da. Turibdi-da shunga deganda. Degan bilan mol. Mana do'stlar, mana shu ho'kizcha 9 million 800 ga olinibdi. Ha. Baraka bo'ldi. Nechi pulga? 31 million. Ikkalasi 31 million so'm, mana qarang, ko'rib tursa, ko'rishingiz mumkin. Birisini so'rayapti. 31 million so'm. Aka, nechi pul savdosi bo'lyapti? So'radimi yo'qmi? 17, 17 so'rayapti, 17. 17 million so'm. Tish yorganmi, yormaganmi? Endi yoradi. Endi yoradi. Nechi pul so'rayapti aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 16,5 million savdosi bo'lyapti. Yoshi ketgan aka? Yoshi ketgan. Aka, nechi pul savdosi bo'lyapti? Yalla 16 8 so'radi. 16 million 800. Nechi pul bo'lsa ol deyapsiz? 17 yarim. Sal dehqon ham qo'zg'alishni bilish kerak. 16 8 olmasdan. 20. Og'ir bo'ladi, og'ir bo'ladi. Render. Aka, qaysini so'rayapsiz? Ha? Qaysini so'rayapsiz? Nechi pulga? Nechi pul bo'lsa ol deyapsiz? 17 bo'lsa oldi. 15 million bo'lsa mana shuni so'rayapti, 17 bo'lsa ol deyapti. Aka, nechi pul aytilyapti? 23. Savdo bo'ldimi aka? So'radi. 20. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul savdosi bo'lyapti? Savdo 11 bo'lyapti. 11 urg'ochi ajina? 11 million savdosi bo'lyapti. Kelmaysiz, 12 bo'lsa beriladi, ayting aka. 94lik kodi bilan 168. 168 88 25. Nima ekan bular? Bular qayerga ekan? Ha, do'stlar. Bozor o'zidan. Baraka bo'ldimi? Ikkovi baraka bo'ldi. Nechi pulga? 31 million. Ikkalasi 31 million so'm, mana qarang, ko'rib tursa, ko'rishingiz mumkin. Birisini so'rayapti. 31 million so'm. Qancha aka? 14 million 600 so'rayapti. Yoshi 14 million 600. Nechi bo'lyapti? Yoshi yetmagan. Mana do'stlar, mana shu ho'kizcha 9 million 800 ga olinibdi. Ha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, 27dan beraman dedim. Niyatim bor-da 27 kelib. Qo'yma, qancha berdim. Aka, nechi pul so'rayapsiz? Yekarni olardingiz, to'g'rimi? Olardim. Dedim, olardingiz. Az qo'yma, qo'yma. Nechi pul so'rayapsiz? Bizga menga o'tmangiz bizga shuni. Ha? Shunday, ha. Mayli, buni bering. Mayli, bu bo'g'ich bo'ldi. Eshitding. Ha, men dedim 27dan edi. Beradigan niyatim yo'q edi. Mayli, bo'g'ich bo'ldi. Men olmadim shu. Men uchun gunoh qildim. Bo'ldi, nonni bering. Noni bor edi, sotardim. Menga qarang, nechi pul so'rayapsiz? 4 million so'm bo'lyapti aka. Aytmangiz o'zini. Qo'zini qo'y. 4 million so'm. Nechi pul bo'lsa ol deyapti? 4,5 bo'lsa ol deydi. Urg'ochimikan, qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqor ekan bolasi 4 million so'm savdosi bo'lyapti. 4,5 bo'lsa ol deyapti. Tatib o'tiribman, mahkam. Eshon bor, buni hozirmi? Berasizmi? Hamma jovushib ketgandan keyin majbur berdim. Eshon bor. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'lyapti qo'zilar savdosi? Shular 26 dan bo'lyapti. 26 dan? Ha. Shirvoz ko'zi. 2 million 600 ming savdosi bo'lyapti. 26 dan bo'lyapti bu. Qo'chqormi, urg'ochimi? Qo'chqor, urg'ochi aralash. Aralash. 26 dan so'rayapti. 2 million 600 savdosi bo'lyapti. To'rtta qo'zi. Nechi puldan bo'lyapti jiyan savdosi? 61, 62 urg'ochi. Narxi qizildi? Ha? Bu ham shunaqa. Aka, necha savdosi bo'lyapti? Molni o'zi olinyapti, aytavering. Bexijolat. 6,5. 6,5 urg'ochi onasi savdosi bo'lyapti. Bova, assalomu alaykum. Necha puldan savdosi bo'lyapti bular? Ikkalasini bir joyda 6,5 dan 13 millionga so'rayapti mana urg'ochi onachinlar. Aka, necha pul bo'lyapti savdosi? Ha? Yana bo'laman. Yana shuni. Yana bo'layman. Ha, yana bo'lamiz. Nima отдельно qo'yib qo'y. Necha pul so'rayapsiz aka? Assalomu alaykum. 11,5 bo'lyapti savdosi. Qaysi buni? Отдельно. Qorani bolasi. Ha, buni bolasi ekan, 11,5 savdosi bo'lyapti. Albatta, yo'q. Barakasini bersin, to'ppa to'g'ri beray. Mayli, mayli. Nima bo'lsa berasiz? Nima bo'lsa berasiz? 11,5 ga beraman. 700 qo'shsa beray. 300 qo'shsa beray. 11,5 yotlab olganmisiz nima? 6,5 qilib beraman, bor baraka, bor baraka. Sog'lom bo'lsa bo'ldi. Birodarsini qarang, birodar, mana yelarsiz. Ismini aytgan birdan so'ramaydi-ku. Man qani, barakani ol qani, 10,5 million so'm ketdi. Bor baraka. Sog'lom bo'lmaydi-da. Turibdi-da shunga deganda. Yan bilan molingizga qarab so'radi. Necha pul savdosi bo'lyapti aka buni? 7,5 bo'lyapti. Qochi qo'nochi 7,5 million. Ho'kizchami? Ho'kizcha ekan, 7,5 million. Yigit parora. Keldi, savdoyingiz bersin. 14 million aytilyapti, necha pul so'rayapti aka? 11,5 so'rayapti. Assalomu alaykum. Necha pul savdosi bo'lyapti aka buni? Buni 6,5 so'rayapti. 6,5. Urg'ochimi, o'qizchami? Urg'ochi 6,5 savdosi bo'lyapti. Yaxshi. Necha bo'lib qoldi bu aka savdosi? 13 million so'mgacha. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz. Necha oylik? 5 oylik bo'g'oz ekan mana. Necha tuqqan aka bu? Bir tuqqan. Aka, necha savdosi bo'lyapti hali? Savdosi 14, 14,5. 14, 14,5. Bo'g'ozni qisirmi aka bu? Qisir, ha? Go'shtga. 150 kilodan kam go'sht yo'q. 150 kilodan kam go'sht yo'q. Aka, necha savdosi bo'lyapti? 11,5 savdosi bo'lyapti mana. Rivoj mana. Aka, necha bo'lib qoldi savdosi? Assalomu alaykum. 14,5 bo'lyapti. 14,5 savdosi bo'lyapti. O'tticham. O'tsam bo'ladimi? Bemalol aka. Yana necha bo'lib qoldi savdosi yigirda? Necha pul? 10,5 savdosi bo'lyapti. Buni necha pul so'rayapti ekan? Qaysini? 23 boqib qo'yapmiz. 20 dan o'tib ber deyapti. 23 aytilyapti, baho qo'yilyapti, 20 dan bir narsa o'tib ber deyishyapti. Molni o'zi olinyapti, ayting. Necha pul bo'lyapti aka savdosi? Ha? Ayting. So'ragan yo'qmi? Yo'q. Savdoyingiz bersin. Aka, necha bo'lib qoldi o'qizcha? 11 million 800 savdosi bo'lyapti. Aka, buni necha pul so'rayapti? Assalomu alaykum. Necha pul qoldi savdosi aka bular? Ikkalasini 27 million so'rayapti. Ikkalasini 27. Ha, ikkalasi 27 savdosi bo'lyapti. Necha pul aka ko'ngil? 28 beraman. 28 ga beriladi. Bugun juma bozor arzon bo'lyapti. Gap yo'q. Chek olinmaydi deng. Ya chegi yo'q, chegi. Oluvlar yo'q, oluvlar. Chekkadan To'galarni ham tushirib. Hazırlıkta soğan tushirib boshqa. Nechi pul savdosi bo'lyapti, aka, buni? Buni 11 so'rayapti. 11 million so'rayapti. Ho'kizcha. Nechi yoshi yetganmi, yetmaganmi? Yoshiga. Yoshdan oshgan. Mana shu bachcha bor, bachchani ham ol. Mana buni bachchani, mana yettita mana shu bachchani. Boqqani uchun semiz, qarang, moyi og'ir yani. Mana shu bachcha boqqan. Kelishim kerak. Aka, nechi pul bo'lyapti savdosi? 13,5, 14 million savdosi bo'lyapti. Mana shu ho'kizcha. Yoshiga yetganmi, aka, oshganmi? Yoshdan oshgan. Olim, nechi pul qoldi bu? Ikkovini 27,5 so'rayapti. Ikkalasini 27,5. Yoshidan oshgan, ha? Yoshdan oshgan, 27,5. 27,5. Kichkinanichi? Olindimi ya? Ular bilmadim, egasi. Ha, boshqa egasi. So'ramadim hali. Savdongizni bersin, aka. Bo'ldi bu. 18 aka, 14,5, 13 qoldi. 18, 10, 14,5, 13 million so'm mana savdosi bo'lyapti. 14 million so'm. Aka, nechi pul qoldi savdosi buni? Ho'kizcha. Qancha? Ikkalasi nima? Ho'kizcha, aka, отдельно. 18,5 ikkalasi bir joyda 33 savdosi bo'lyapti. Aka, bo'g'ozmi, qisirmi bu? Necha oylik bo'g'oz? 4 oy. Nechinchi qoringa? 3-chi qoringa 4 oylik bo'g'oz mana. Aka, nechi pul qoldi savdosi? Molni o'zi olinyapti. 14 million savdo qilyapti. Bo'g'ozmi, qisirmi? 7 oylik bo'g'oz, ha? 14 million. 5-chi qoringa bo'g'oz, aka? 3-chi qoringa bo'g'oz. O'xshamaydi. Aka, nechi pul bo'lyapti savdosi? 11 million so'mga 12 million so'm savdosi bo'lyapti. Undan ko'ra kattani olgan yaxshi, to'g'rimi do'stlar? 12. Aka, nechi pul qoldi savdosi buni? Nechi pul bo'lyapti savdosi? 16,5. Ho'kizchami? Irg'och. Ikkalasi bir joyda. 16,5 savdosi bo'lyapti mana. Musulmonjon Ibragimov, Surxon savdo YouTube kanali. Aka, nechi pul bo'lyapti savdo? Hali hech kim so'ragani yo'q. Endi xudo xolasa. Bunichi, mallan. Buni 68, 6 million 800. Valla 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 6 million 800 so'ra. Aka, har xil so'rayapti. Nechi pul? 82 bo'lsa 71. 71 82 so'rayapti. Qaysi kanal bu? Musulmonjon Ibragimov, Surxon savdo. Nima deyapti bu? Jim turmayman deyaptimi? Nechi pul savdosi? Aka, savdo 73 bo'ldi. 7 million 300. Ho'kizchami, irg'ochimi? G'unajim. 7 million 300. Nechi pul bo'lsa beraman deyapsiz? 77 bo'lsa beraman aka. 7 million 700 bo'lsa beriladi. Alatana. Alatan. Vaqt bosib umrlar. Alatan aka. Aka, nechi pul qoldi savdosi? 10 million 800. 10 million 800 savdosi bo'lyapti. Ala siyir nechi pul qoldi, aka? 10 million. 10 million so'm. Sulmonjon Ibragimov, Surxon savdo YouTube kanali. Bolali sigirmi bu? Bolali sigirmi? 17 million. 17 14,5 so'rayapti. Berim 10 so'rayapti, so'rayapti. Voy yigit so'rayapti. Qaysi yigit? Bu yoqmi? Bu yoq so'rayotgan bo'lsa, bor, bering, bering. Bolasi irg'ochimi, o'kizchami? Urg'ochi, urg'ochi. Nechinchi bolasi bu? Nechinchi bolasi? 15,5 bo'lsa ol deyapti. Birinchi bola. Birinchi bolasi. Nani gaplashaman? 15,5 bo'lsa oldi ekan. Ha, birinchi 2 oyga nasiyaga ham beraman. Ana, ikki ham bor, ikki bor. Hozirmi? Ha. Yarmini beradi-ku. Adres degan. Adresi kerak emas. Adres. Adresi kerak emas. Aka, nechi bo'lib qoldi savdosi bular? Nechi bo'lyapti savdosi? 7,5dan bo'lib qoldi bu joyda. 7,5dan uchalasi bir joyda savdo bo'lyapti. Nechi bo'lyapti bu yerda? 7,5dan savdosi. 7,5. Aka, nechi bo'lyapti savdosi? Qanchadan? 16 million so'm. Bularnichi? Chekkadagichi? 12,5. Gap yo'q. Aka, nechi bo'lyapti bolasi? Bo'lak-bo'lak. Отдельно mi? Ha, nechi bo'lyapti? 7 bo'lyapti. Ha? 11 million so'm. Bunisi 7 million so'm savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. Bo'ldi, meniki deganman. Bir og'izda. Endi sen hozir baland narsasi. Nechi pul savdosi bo'lyapti aka bular? O'zingni o'zing bilasan. 34,5dan savdo bo'lyapti. 3 million 400 dan. Hammasi qo'chqormi buni? Eshak, qo'zi? Qo'zi, qo'zi. Qayerdan so'rang, adres son adres. Telefon raqami aytasizmi? Telefon nomer 93lik. 93lik kodi bilan Zerikmang. 807 807 807 80 90. Quvon polvon. Mana shu raqamga qo'ng'iroq qilib berasiz. Mana shu ma'qul kelmasa nima qilishingiz mumkin.